Dunyo yetakchilari Isroilni qaltis qadam qo'ymaslikka undamoqda. Isroil ma'muriyati G'azo sektoridagi Rafah shahriga hujum rejasini tasdiqladi deb xabar berdi mamlakat matbuoti. Xalqaro hamjamiyat Yahudiy davlatini 1.4 million falastinlik jon saqlayotgan shaharga hujum qilmaslikka chaqirib kelayotgan edi. Kecha Hamas harakati Isroil bilan o't ochishni to'xtatish bitimini tuzishga roziligini bildirgan edi. Ammo Tel-Aviv Hamas taklifi ular qo'ygan shartlardan yirik ekanini aytib, harbiy harakatlarni davom ettirishga qaror qilgan. The Times of Israel nashri xabariga ko'ra, Isroil harbiylari Rafah nazorat postini allaqachon egallagan. Shaharni Misr bilan bog'lovchi yo'lda ham nazorat o'rnatilgan. Isroil harbiy o'choqlari Rafahning sharqiy qismini bombardimon qila boshlagan 6-mayga o'tar kechasi uyushtirilgan bombardimonlarda 26 nafar falastinlik, jumladan 8 nafar bola halok bo'lgan. Isroil armiyasi Hamas harakati hujumiga javoban G'azo sektoriga bostirib kirganidan buyon hududni muttasil ravishda bombalamoqda. 100 minglab falastinlik qirg'inbarotdan qochib, mo'jazgina Rafah shahridan qo'nim topgan. Ayni paytda xalqaro tashkilotlar hamda dunyo siyosiy yetakchilari Tel-Aviv ma'muriyatini mazkur shaharga hujum ommaviy qirg'inga olib kelishidan ogohlantirdi. BMT bosh kotibi Antonio Guterishga ko'ra, Rafahga hujumni mutlaqo oqlab bo'lmaydi, chunki quruqlikdagi operatsiya juda og'ir gumanitar fojialarga olib keladi. Fransiya prezidenti Emmanuel Macron Isroil bosh vaziri Benjamin Netanyahu bilan suhbatda Rafahga hujum borasida qat'iy noroziligini bildirdi. Rasmiy Parij Rafahdagi ko'p sonli aholining Isroil tomonidan majburan ko'chirilishini harbiy jinoyat deb sanaydi. Yevropa komissiyasi raisi Ursula von der Leyen ham hujum rejasini butkul nomaqbul deb baholagan. Isroilning G'azodagi harbiy harakatlarini tanqid qilib kelayotgan Belgiya bosh vaziri Aleksandr De Croo Rafahga hujum aholi uchun dramatik oqibatlar keltiradi deb hisoblaydi. Yevropa ittifoqining tashqi siyosat bo'yicha oliy vakili Jozef Borrell Tel-Avivning hujum rejasi mintaqadagi o'zi shundoq ham og'ir vaziyatni butkul yomonlashtirishidan ogohlantirgan. Jahon sog'liqni saqlash tashkiloti bosh direktori Tedros Adhanom Gebreyesus ham Isroil rahbariyatini bu qaltis rejadan voz kechishga undagan. Isroilning yaqin ittifoqchisi AQSh ham Rafahga hujum rejasini ma'qullamagan. Falastin ma'muriyati xalqaro hamjamiyatni qirg'inbarotning oldini olishga undagan. Rafahning bosib olinishi 1.5 million falastinlikning qirg'in qatlom qilinishi, shuningdek avvaldan aytib kelayotganimizdek aholining surgun etilishiga olib keladi. Biz mintaqaviy va xalqaro kuchlar, xususan AQSh bilan Rafah bosqinini to'xtatish borasida faol muzokara olib bormoqdamiz, deyiladi Falastin tomoni bergan bayonotda. Dushanba kuni Isroil mudofaa kuchlari Rafah shahri aholisini hududni tark etishga chaqirgan. Holbuki bunga qadar Tel-Aviv xavfsiz hudud deya falastinliklarni Rafahga borishga undagan edi. Tahlilchilar G'azoda davom etayotgan jadal harbiy harakatlar hamda bombardimonlardan jonini asrab urush Rafahda jam bo'lgan falastinliklar uchun boshqa qochadigan joy yo'qligini aytmoqda. 213 kundan beri davom etayotgan urush davomida 34735 nafar falastinlik halok bo'ldi. 78108 nafari jarohatlandi. Vayron bo'lgan binolar ostida qolgan 10000 nafar falastinlik hozircha daraksiz yo'qolgan degan maqomda. BMTga ko'ra, so'nggi vaqtlarda G'azoda ochlik darajasi 12 barobarga ortdi. 17 yil qisman blokada sharoitida yashagan G'azo sektori 2023 yil oktyabr oyidan buyon to'liq qamal ostida. Hududda suv, oziq-ovqat, yonilg'i kirishi cheklangan. Ayni paytda 2.3 million aholi hayotiga Isroil bombalaridan tashqari ochlik, tashnalik va yuqumli xastaliklar xavf solib turibdi. Hamas sulhga rozi, ammo Isroil endi qaytmoqchi emas. Hamas guruhi rahbariyati guruh G'azoda o't ochishni to'xtatish kelishuv shartlarini qabul qilganini aytdi. Guruh o'z qarori haqida Qatar va Misr vositachilarini xabardor qilganini bildirgan. Tafsilotlar, jumladan sulh muddati va uning G'azoda garovga olinganlarga ta'siri qanday bo'lishi hali e'lon qilinmagan. Isroil avvalroq quruqlikdagi operatsiya oldidan falastinliklarni Sharqiy Rafahni tark etishga chaqirgan edi. Misr matbuotining xabar berishicha, sulh muzokaralari yakshanba kuni Hamasning qurolli qanoti zimmasiga olgan raketa hujumida 4 nafar Isroillik askar halok bo'lganidan keyin to'xtab qolgan. Isroil bosh vaziri Benjamin Netanyahu Isroil qo'shinlari o't ochishni to'xtatish bo'yicha muzokaralar natijasi qanday bo'lishidan qat'iy nazar Rafahga kirishini aytdi. Prezident Shavkat Mirziyoyev Moskvada o'tadigan harbiy paradda faxriy mehmon bo'ladi. Shavkat Mirziyoyev 9-may kuni Moskvada o'tadigan harbiy paradning faxriy mehmoni bo'ladi. Bu haqda rasmiy Kreml matbuot xizmati ma'lum qildi. Shuningdek, paradda Belarus prezidenti Vladimir Lukashenko, Qozog'iston prezidenti Qosim-Jomart To'qayev, Qirg'iziston prezidenti Sadir Japarov, Tojikiston prezidenti Emomali Rahmon, Turkmaniston prezidenti Sardor Berdimuhamedov, Kuba prezidenti Miguel Dias-Kanel Bermudes, Laos Xalq demokratik respublikasi prezidenti Hong Lun Sisulit va Gvineya-Bisau prezidenti Umaro Sisoko Embalolar ishtirok etadilar.
Vladimir Putin 5-chi bor Rossiya prezidenti lavozimiga kirishdi. Ananaga ko'ra, uning inauguratsiyasining rasmiy marosimi Katta Kreml saroyida bo'lib o'tdi. U tantanali marosim bo'lib o'tgan zalga Aurosanat avtomobilining yangilangan versiyasida yetib keldi. Rossiya xalqiga sodiqlik qasamyodini qabul qilgach, konstitutsiyaviy sud raisi Valeriy Zorkin Putinning prezidentlik lavozimini egallashini e'lon qildi. Qonunga ko'ra, u keyingi 6 yil davomida mamlakatni boshqaradi. AQSh Putinni Rossiya prezidenti sifatida tan oladimi? Amerika Qo'shma Shtatlari Vladimir Putin Rossiya prezidenti sifatida qolayotganini tan oladi, garchi Washington o'tgan saylovlarni erkin va adolatli deb hisoblamasa ham. Bu haqda Davlat departamenti matbuot kotibi Matthew Miller departamentning YouTube kanalida efirga uzatilgan brifingda aytib o'tdi. Rossiya rahbarining 7 may kuni bo'lib o'tadigan inauguratsiya marosimida AQSh vakili bo'lmaydi, dedi departament rasmiysi. Yo'q, bizning vakillarimiz uning inauguratsiyasida qatnashmaydi, dedi Miller. Avvalroq Kreml matbuot kotibi Dmitriy Peskov Putin 9 may kuni inauguratsiyaga tayyorgarlik ko'rishini ma'lum qilgan edi. U bir qator tadbirlar, ichki uchrashuvlar va uchrashuvlarga mezbonlik qildi. Prezident matbuot kotibi aniq qanday uchrashuvlar haqida gapirayotganiga aniqlik kiritmadi. Ukraina tashqi ishlar vaziri Dmitriy Kuleba esa Putinni Rossiya prezidenti sifatida tan olmaslikka chaqirgan. Rossiya hukumati bugun iste'foga chiqadi. Mikhail Mishustin boshchiligidagi Rossiya hukumati bugun 7 may kuni Vladimir Putinning inauguratsiyasidan so'ng iste'foga chiqadi. Prezident rasman vazifasini bajarishga kirishishi bilan Vazirlar Mahkamasi vakolatlarini topshiradi. Yangi hukumat 2020 yilda konstitutsiyaga kiritilgan o'zgartirishlar asosida shakllantiriladi. Yangi qoidalarga muvofiq prezident bosh vazirni uning nomzodi Davlat Dumasi tomonidan tasdiqlanganidan so'ng tayinlanadi. Agar taklif etilgan nomzod Duma tomonidan 3 marta qaytarilsa, prezident qonun chiqaruvchi organni tarqatib yuborib, yangi saylovlar o'tkazishni belgilaydi. Bosh vazirni esa o'zi tayinlaydi. Xabar berilishicha, Vladimir Putin inauguratsiya arafasida Vazirlar Mahkamasi bilan yakuniy uchrashuv o'tkazgan. Olimpiya sulhi Xitoy Fransiyaning tashabbusiga qo'shiladi. Parijdagi 2024 yilgi yozgi o'yinlar vaqtida Olimpiya sulhiga kelishish borasida Fransiya ilgari surgan tashabbusni Xitoy qo'llab-quvvatlaydi. Fransiyaga rasmiy tashrif bilan borgan Xitoy Xalq Respublikasi raisi Si Szinpin shunday bayonot berdi. Si Szinpin hozirgi dunyo juda notinchligini ta'kidladi. Xitoy Birlashgan Millatlar Tashkiloti Xavfsizlik Kengashining doimiy a'zosi sifatida Parijdagi Olimpiya o'yinlari munosabati bilan Fransiya bilan birgalikda musobaqalar vaqtida o't ochishlar va jangovar harakatlarni to'xtatish tashabbusini ilgari surmoqchi, dedi Si Szinpin. 2. Jahon urushi qatnashchilariga 20 million so'mdan tarqatiladi. 9 may xotira va qadrlash kuni hamda fashizm ustidan qozonilgan g'alabaning 79 yilligi munosabati bilan urush qatnashchilari va nogironlarini moddiy rag'batlantirish to'g'risida prezident farmoni qabul qilindi. Unga ko'ra, 2. jahon urushi qatnashchilari va nogironlarining har biriga 20 million so'm miqdorida bir martalik pul mukofoti beriladi. Ushbu pul mukofotiga doir sarf xarajatlar O'zbekiston Respublikasining respublika byudjeti mablag'lari hisobidan amalga oshiriladi. Farmon bilan shuningdek tegishli idoralarga pul mukofoti tantanali hamda bayramona vaziyatda topshirish vazifasi qo'yilgan. Gitler Stalinni nima qilmoqchi edi? Maxfiy hujjatlar ochiqlandi. Rossiya Mudofaa vazirligi mamlakat g'alaba muzeyiga 3-chi reyx hukmdori Adolf Gitlerning SSSR yetakchisi Iosif Stalinga qarshi rejalari haqidagi maxfiy hujjatlarini topshirdi. Bu haqda Lenta nashri xabar bermoqda. Agentlik ma'lumotlariga ko'ra, hujjatlarda Gitler SSSRga bosqin boshlaganidan 3 hafta o'tib, Stalinni qo'lga olishni rejalashtirgani haqida dalillar mavjud. Reyx mulozimlari buning uchun nemis qo'shinlariga Sovet davlati hududidagi ittifoqchilar yordam beradi deb taxmin qildi. Shuningdek, G'alaba muzeyiga topshirilgan hujjatlardan ma'lum bo'lishicha, 1941 yil avgust oyida Gitler qo'shinlari Buyuk Britaniyaga bostirib kirishlari kerak edi. Eslatib o'tamiz, 2. jahon urushining muhim qismi bo'lgan Sovetlar va fashistlar qarama-qarshiligida dastlab nemis qo'shinlari SSSR hududida katta tezlikda kirib borishgan, ammo nemis qo'shinlari 1941 yil kuzida Moskva ostonalarida to'xtatilib, blitzkrieg barbod bo'lgandi.